Bular hemmesi balykçylykka çykdy, короче. Endi mine alym yerlerde köl bola yerdi. Balyk uçlasa bolýar. Hazır. Yerlerem aldım. Çukur köl. Köller var yani. Balık. Köl var yani. Evet, ördek kölerden İhsan. Ya bu var fermanın yarısı. Parmak maktab alaykum mo'min imom. Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan Kamil, siz Laqay News kanalidasizlar. Bugun altgacha sal uyda ishlaydiku. Jana bachalar baliq ushlag'ali bormaymizmi dedi. Keyin biz ham hay mashina bormoqchi bo'ldik, lekin sayman boraylik dedim. Bu sayning ichida borma dedi. Saylar mayda syomka qilib qo'yamiz. Yoshlikda bir rosa ko'p bu yerda baliq ushlayardik. Saylarga cho'milayardik, toshlarning orasidan даже baliq ushlaymiz, jilonlar ushlab olmoqlarimiz bo'lgan. Ana shularda hozir mayda ko'lchalar ko'rsatib o'tamiz. Hozir ko'llar ham qamabdi-yu. Bachalar ham ko'rsatib ketamiz. Sizlar like bosingizlar, to'lqa gapni bosinglar. Problema lekin. Rosa ko'p yurishimiz kerak. Ketyapti. Tapshi kiyib olgan. Endi krossovka. Bular baliq ushlashga tayyor bo'lib kelgan, men bo'lsa yo'q qo'shilib jo'nadim. So. O'tirik aytadi. Ol chin aytdi. Vallahi tiyishgan yo'q mal. Gapiradi xuddi. Mal bab kelsak mana shu yerda futbol o'ynashak, ha, Mo'min? Ben shisha qarsa ramat manji. Mallar qo'yib bergan esa tarvuz o'g'irlagan Isom. Ana bilib qo'yinglar, Isom tarvuz o'g'irlagan ekan. Statyasi bor Isom. Tamam. Ha, shu go'rxon joyda biz mal boq erdikda futbol o'ynadik. Esi dardimiz futbol o'ynash edi, mal boqish uncha важно emas edi. Paysa ölçüyoruz dedik. Mal boqish. Alikni Mo'min. Obja katta. Bu yerdan tushib olsak chiqqanda pastga. Hey, naraqdan tushasan. Naraqdan tushamiz lan. Qaytdan edi qo'li. Bardim tushmay cho'mildim, ulam cho'milmay qarab turdi. Bo'lmadi, uyga kelib tur, yana vaqt berdi. Yana urdi keldi. Bir o'zim qaramadi. Bu yoqda ham qo'y qo'zilar. Qo'y qo'zi, echki uloq deganday. Mana qo'zi chiroyli qo'zi. Qo'zi. Akula yatır. Ha, sen qara bu. Hatto baqlashga ko'tarib deganlar, kishilarga ko'targanlar. Baqlashga ko'pda men hol bo'ladi. Ana uni Isom qarayapti baliqni. Bu yoqda Mo'min qarayapti. Imom охрана qilib, bu yerda jak o'tsa ushlab oladi. Nima deydi imom? Yaxshi tashlab. Bormi Islom? Yo'q, ukolni osti rosa katta joy ekan lekin. Qochdimi? Tegdi qo'lma. Baliqmi? Shu yerda bor. Ular bu yoqda qarayapti. Alik, управляющий. Shu mumkin. Ular bu yerga qarmoq tayyorlash kerak. Hey, chekdan tayyorlasa tut turadi bular. Maydona yerda so'mi. Mana shu yerda. Tilki berdi ya. Yo'q ha? Aç telefon. Oldimdan chiqqan yer kavlab ko'ryapmiz короче. Yo'qmi? Bu yerda baliq bor ekan deyaptilar. Agar bag'anada qurbaqa bo'lib chiqmasa bo'ldi. Bu ko'lga qarmoq taylab ko'rdik, lekin hali baliqlar ilashmaydi. Ya bo'lmagan. Islom ochuvlanib endi shunday ana ko'lga qarmoq taylab o'tirgan ekanmiz. Qo'ldan qarashga harakat qilyapti. Bu yerda baliq yo'q deb fikr bildiryapti. Bormi? Hey, mana toshning ostini ko'rishing kerak Islom. Mana xiralashgan toshni. Hay, tuzatsa kelib turadi. Mana shuncha ana joyda biz qarmoq taylab o'tirgan ekanmiz. Yana shu toshlarning ostini ko'r. Kimgadir qiziq shunday kerak. Ben aytdim baliq bor. Zaten uydan chiqardim lan. Taqimdan chiqardim. Ben kamlayna. Baliq topmasak, bu qaydalar baliq atadi. Uxlayman deb turgan yerimda, uxlayman deb turgan yerimda Islom baliqqa deb deb aytdi. Ko'p emas, ikkilab bersa yetadi. Iya. Shunday qilib bu ko'ldan umidimiz puchga chiqdi. Mumkin yo'q. Yo'qmi? Demak, bu yerda ham yo'q ekan. Kimni ko'tarib ketyapman? Mana bundayin o'tayotgan joylarda Islom meni ko'tarib ketyapti. Hozir Islomga qarab turaman, Islom keladi. Meni ko'tarib o'tkazib keyin ketamiz. Ketyapmiz mayda-mayda. Suvdan o'tib olamiz. Men krossovka kiyib olganman bular. Tekshirib. Necha minut video bo'larkan? Mana. Evet. Jeb ketganlar ham o jeb ketganlar tushib qolgan g'ayri. Telefondan jeb ket. Mana qidiryapmiz. Qayoqlarga ham keldik. Sen kelgan vaqtda shu yerlar sovuq bo'lib ketgan. Mana. Bu qurbaqa. Qurbaqa ekan u. Islom sen ham qo'lni qurbaqa qashqan bo'lmasin da. Ha? Qo'ldan qurbaqa qashqan bo'lmasin deyman. Yo'q, hamma shunday bor. Baliqlar. Islom ushlamoqchi bo'ldi, o'zlaring ushlatinglar. Halak qilmanglar bachchani. Aytay. Balıqcan ko'l barasan. Buni ichiga kirasang. Qattiq bank etib o'tirasan. Ha? Qilib biz mana ko'lgacha yetib keldik. Xamirman taylayapmiz, ular ko'zimizning o'ngimizda baliqlar izvos saf turib baliq jeb ketadi, xamir jeb ketadi. Mana Imom, Mo'min, Alik. Mana bu yerda lekin Nazmayni ushlab. Bu yerda Nazmayni ushlab. Baliq. Shuolchan tom o'tdi. Hali girtda maydan maydan baliqni ko'rgan ekanlar. Ikkita katta baliqlar yo'q, mayda baliq. Biz shuncha ushladik. Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar deb qo'ysin. Imom. Keldi. 6-7 итбалық ұстап жықтырып жіберіп. Итбалық балық емес нейсің? Ол жеп болмайды дейді. Біздің көбесімізді әлі сөзген білмей түркіні ашып бардым да. Үйдегілер жеп болмайды деп, әлі сойып өздерге жедіріп қойды. Сойып апардым білмесін деп. Бола ма екен кейін? Еш нәрсе қылмайды. Бұны ham bilib qo'yinglar. Keyin Islom uydagilar jeb maydalari bo'lgandan uylarini alda it Жеп balig'i болғаннан deb кейін бұл yurgan. Зор балық, зор балық деп ит балығы қандай екен деп. Ана сөкті біреуге. Tashbaqalar yuribdi. Mana shu katta ko'l. Mana shu sel kelib, nariyoqda kanaldan Xo'jayevni o'rtasidagi nimada turibdi, shunday turibdi. Yana bu yerda kimdir lotka manja tortaylagan. Torlarga baliq tusharmikan, yo'qmikan? Bu baliq ovchilar bular. Kelganimizdan beri ishimiz xamirni baliqlarga yegizish bo'ldi. Na baliq tushadi, na tushadi. Sovuq bo'tyapti, issiq bo'tyapti. Omadli odam. Nima deb o'ylaysan? Baliq tusha olamizmi, buni yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Isom? Alo. Alo, zo'r. Zo'rmi, sen nechta baliq ushlading? Ha. Tortyapti. Pastda baliq o'yinda. Ha? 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 Pastda baliq ushlasa, parting atmaydi. Yo'q, shuni ketmayman. Bo'lmadi, nashitmi? Buna joyga nima qo'yib ketdi? Qo'l qo'yib ketdi. Xas qo'yib ketdi. Xas qo'yib ketdi. Mayli, mayli. Qurib olmasin debdi. Bittasini jeb ketdi. Uchta qo'yib bergan. Bizda ikkita turibdi qo'y. Trubkasini unutyapti. Ha, bular kuchi yetmayapti bular. Mana bu Ha? Yo'q, Yana uyga to'ladi, ha? Shu baliqlar o'roza bo'lsa kerak-da. Xurdan xori biz og'iz ochiqlari Baliqlarni ilashimi debmiz. Endi aytsa qaraganda 70% baliqlar o'roza tutmaydi. Yo'q, Ha. prognoz shunday beribdi. Ha, chunki ular suvning ichida yashaydi. Quruqda yashaydigan baliqlar o'roza tutadi ekan. Suvda yashaydigan tutmaydi ekan, ha? Tutolmaydi ekan. Ay, to'g'ri aytaman. Og'zi ochilib ketadigan. Bicha beraman ular. Padlo o'ynayapti bitta. Tomning balig'ini tortyapti-yu. Nega yashmayapti? Isom o'zi bu yoqda. Imom tayyor tur, Islomning balig'i tur 5 kilo chiqami, shart ushlab olasan. Telefon. Ana bugungi ovimiz tugadi. Boshqa baliq ushlamiz. Ikkita maydon ushladik. Uzatmaysan men sana uzat deb qarab o'tirman. Yo'lki-polki. Mana shunday gaplar. Men hay, o'rtasini jig'ini ko'tiga qiltirmoqni. Imom. Imom bugun yo'q, ko'rinmayapti. Boshida yaxshi, oxirida shunday bo'ldi, ko'pini. Oldimda короче o'zlariga o'zi. Hammasi baliq. To'g'ri kuniga aytaman, kuniga. Yana ham kimdir ketdi.